Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Xayrli oqshom aziz bilimdonlar. Bugun yana shanba. Milliy TV'da yana zakovat o'yinlari boshlanmoqda. Oliy liga 1-tur 4-chi o'yini boshlanmoqda. Qani ko'raylik, bugun qaysi jamoa o'yinlarda qatnashadi. Kutib olamiz. Shifokor Otabek Hamzayevni, marhamat. Abdulaziz Sultonov, Jahon iqtisodiyoti diplomatiya universiteti 4-chi kurs talabasi. Temur Madalimov, Chirchiq davlat pedagogika instituti o'qituvchisi. Buxgalter Sohib Jantoyevni kutib olamiz. Filolog Isroil Zohidjonov va jamoa sardori Saidakrom Rasulov, menejer. Endi Saidakrom Rasulov jamoasiga qarshi o'ynovchi bilimdon tomoshabinlar bilan tanishib olamiz. Abdunabi Himmatov Toshkent shahridan, Rizamat Jo'rayev G'uzordan, Jasurbek Asqarov Andijon tumanidan, Feruza G'iyosova Sirdaryodan, internet savoli Ahror Nazarov Buxorodan, Ismoil Abdullayev Xatirchidan, Shahrizoda Bekmurodova Kattaqo'rg'ondan, G'anisher Davlatov Alabama AQShdan, Gulhayo Turdaliyeva Piskentdan, Nosirxon Nizomov Moskva shahridan va Blitz savollari. Intellektual o'yinlarimizni boshlaymiz. Hisob 0-0 birinchi raund. Zakovat o'yini ixlosmandlarini yana ekran yoniga chorlaymiz. Bir soat davomida siz bilan billa bo'lamiz. Intellektual savol-javoblarga billa vaqtni turamiz. Biz bugun Said Kamol bilan yana tayyor bo'lib turibmiz. Said Kamol, marhamat, salomlashib oling. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, hurmatli bilimdonlar. Siz bilan zakovatda yana ko'rishib turganimdan xursandman. Bugun o'ynovchi Said Akrom Rasulov jamoasiga omad tilayman. Birinchi raundga qayerdan savol chiqdi? G'anisher Davlatov AQSh Alabama shtatidan, professor, Alabama universitet professori. AQShning Alabama universiteti professori G'anisher Davlatov sizga shunday savol yuborganlar. Diqqat qiling. Qanchalik g'alati eshitilmasin, avstraliyalik taksi haydovchilari yaqin yaqinlargacha avtomobillarining yukxonasida bir bog' xashak olib yurishmasa, litsenziyalardan ajralishgan. Bu hazil emas. Diqqat, savol. Nega ular taksi yukxonasida xashak olib yurishgan? Vaqt ketdi. Yo'lda kenguru tuya chiqib qolsa, o'shani olib haydaganida chaqirib olib chiqib ketib, bu yoqqa chiqib ketib qoladi. Yo'lda o'lmasi kerak. Hayvondan tashqari qo'llamasmi? Hayda borsa bo'lmaydi. Qo'llamasa kerak. Kenguru xashak. Haydashgan. Yo'lda kenguruga bor. Kenguruga nima kerak bor? Straus bor, emu. Emu bor. Haydashganmi yo biron narsa chaqishganmi? Yem berib chalg'itib yo kemaslikkanmi? Nimani aynan? Ko'p quyonlar ham bor yo'qda. Nega taksida hamma mashinalarda emas? Ha, nega taksida? Ay litsenziya bermasa-kan agar. Nega qasha kerak? Qashaga bo'lmasa. Ha, ortiqcha odam olmasligi uchun. Nima qashak, nima qilib beradi? Yo, xo'p, yong'inlarga qarshi qanaqadir yordam bermaydimi bu narsa? Nega aynan Avstraliyada? Nimagadir botib qolsa. Yaqin-yaqingacha. Avstraliyada issiq, hayvonlar yosh ko'p, yovvoyi hayvon ko'p. Ha, qashak hayvonlarga berishdan tashqari yana odamga. Ha, nimaga faqat taksi? Sen boshqa narsa. Nega taksi? Nega jonivor bo'lsa boshqa mashina kerak. Xo'p, yukini tashib yuradi odamni hayvon bilan chiqadi, hayvoni bilan chiqsa-chi? Bagajni olib ketish kerak edi. Hayvon hayvoni bilan chiqar, qaysi bilan chiqchasi? Kichik qashakchasi bo'ladigan bo'lsa, salonda o'tirishi mumkin. Hayvoni bilan shu yaxshi. Nega kenguruga qashak hayvonni? Vaqtingiz tugadi. Marhamat. Marhamat. Javob. Abdulaziz Sultonovdan eshitib ko'ramiz. Javobni. Bering. Shunday variant kelib qoldi. Balki yo'lga o'tgan vaqtida Avstraliyadagi mashhur hayvonlar kenguru, tuya yoki shunga emu, strauslar chiqib qoladigan bo'lsa, ularni urib olmaslik va ularni sekinlik bilan o'sha xashak bilan aldagan holda yo'lning naq tarafiga o'tkazib qo'yishga kerak bo'lsa kerak deb o'yladim. Saidakrom aytdi-yu, nega faqat taksida unda dedi. Nega unda taksida? Demak, javobingiz shu, qabul qilamiz. Said Kamoldan aniq javobni eshitamiz. Odatda g'alati qonunlar AQShda ko'pligini eshitganmiz. Bu qonunlar o'z davrida g'alati bo'lmagan, faqat vaqt o'tishi bilan shunday tus olgan. Avstraliyadagi bu qonun qadimgi ko'rinishda saqlanib qolgan. 20-asr boshlarida taksi ot aravali bo'lgan, albatta.
otni ehtiyotlash uchun bu qonun qabul qilingan. Har bir aravada bir bog' xashak olib yurmagan izvoschining litsenziyasi olib qo'yilgan. 20-asr oxirlariga kelib ko'pchilik bu qonunga amal qilmasa-da, qonun o'z kuchida bo'lgan, ya'ni o'sha davrdan qolib otni ehtiyotlash uchun saqlanib qolgan qonun edi bu. 01 hisob. Ajoyib savol 01. Bugün o'ynayotgan guruh o'tgan yilgi finalda o'ynagan. Finalda o'ynaganmi, demak bu jamoa o'ziga ishongan jamoa. Saidakrom, ko'rdik yangi mavsumda, 20-mavsumda tilaklaringiz bo'lsa eshitaylik jamoaga, klubga. Klubga bu yubiley mavsumda albatta yanada yuqoriroq cho'qqilarga chiqish tilagim bor. Shu klubning a'zosi sifatida, jamoa sardori sifatida biz ham shunga harakat qilamiz yordam berishga. Mana o'ziga ishonish to'g'risida gapirdim. O'ziga ishonish bino qo'yish o'ziga yoki o'ziga ishonish boshqa narsami? Nima deysiz? Ortiqcha o'ziga ishonib yorish u bino qo'yishga aylanib ketishi mumkin, lekin o'ziga ishonch bo'lmasa hech qaysi jamoa zakotda ham har qanaqa musobaqada ham g'alaba qozona olmaydi. Mana o'tgan yili sizlar finalda yuta olmagan bo'lsangizda, ammo o'tgan mavsum yaxshi o'ynadinglar. Ishonch bilan o'ynadinglar. Har qalay bekorga finalga chiqmaganligingizni isbotladingiz. Said Kamol, finalga chiqadigan jamoa omadli bo'lish kerakmi, nima deysiz? Mana fikrlar o'rtoqlashyapmiz. Meni fikrimcha albatta, chunki bu o'yin intellektual o'yin bo'lganidan o'z nomi bilan baribir o'yin. Har qanday o'yinda esa omad albatta o'z so'zini aytmay qolmaydi. Shuning uchun har safar men jamoaga albatta omad tilashni boshlayman. Omad kerak ekan bu o'yinda. Mana Said Kamol magistrimiz aytayapti. Biz o'yinimizda hozir assistent boshlovchi bo'lib vazifasini bajaryapti. Shuning uchun Said Kamol sizlardan yoshi kattaroq va tajribasi ham ko'proq. Omadga va bilimga ishoninglar. Ketdik. 2-chi raund. Olli yig'ilib. Hop. O'tgan yili jamoa omadli o'ynadi, Said Kamol. Albatta. Mana sizlarni jamoalar ham ja yaxshi ketayotgan edi, lekin bularga omad kulib qoldi. Rizamat Jo'rayev. Rizamat Jo'rayev, Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanidan. Juda bir hayotiy savol, yaxshilab o'ylab ko'rish kerak. Eshting. Tovuqlarni miyasiz deb ataymiz-ku, ularni ham o'ziga yarasha aqli bor. Agar hovlida tovuqlar yurganda ular yeyayotgan donga yovvoyi qushlar sherik bo'lsa, tovuq bu qushlarni haydaydi. Lekin bir qush kelib qo'shilsa, unga parvo ham qilmas ekan. Diqqat, savol. Tovuq qaysi qushni haydamaydi va buning sababi nima? Vaqt ketdi. Don yemaydigan qush bormi? Don yemaydi. Shunga aqli yetib ketadigan qush emasmi? Kesa. Yovvoyi kesa. Mayda qushmi? Mayna, qarg'a. Qush kesa, u don yemaydi. Shuncha e'tibor bermaydi, doniga sherik bo'lmaydi. Balki hasharotlarni yeydigan. Kichkina qushda jo'jaga o'xshab ketadi, o'zim bolasida bo'ylaydi. E'tibor bermaydi. Parvo ham qilmaydi. Aynan qaysi? Parvo ham. Aynan qaysi qush? Yovvoyi qush. Aqlli nimadir yordam beradi bunga, tovuqqa nimadir yordam beradi tovuqqa. Boshqa tovuq. Yo'q, parvo qilmaydi. Yordam bersa ham parvo qilish kerak-ku. Demak, bir narsa foydasi bor. Foydasi bor. Xo'p, hasharotlarni yo'q qiladigan qush bormi? Shu o'xshash. U ham emas. Aynan bittasini tanlamaysan. Qizilish don masalan. Yoki mana uy hayvonlaridandir. Yovvoyi. Yovvoyi. Qushni haydab olaydi, faqat bittasiga tegmaydi. Qaysi? Xo'p, nimani aytamiz? Chunki bu ish kerak. Deputatdan hovliga o'laksa qolib qoladi. Mana bunaqa javob berdik, don yemaydigan qush. Vaqtingiz tugadi. Vaqt tugadi. Xo'p, o'zim javob berishga harakat qilib ko'raman. Marhamat. Taxminimizga ko'ra aniq qushni aytish kerak. Endi hozir biror bir yirtqich sichqon qushni o'ylayapman. Don nimas, masalan, hasharotlarni yoki chuvalchanglarni yeyishi mumkin bo'ladigan qushni. Ochig'i qizil ishondan boshqa versiya kelmayapti, afsuski, lekin u endi hovliga kelish ehtimoli juda kam. Sabab u donga o'chmas. Ya'ni o'sha tovuqqa biror bir konkurentsiya qila olmaydi.
Düşündünüz mü? Cevap kes Seyit Kemal. Demek anak bir kuşunun namını kaydırasınız Seyit Akram. Kızılıştan sebebi o don yemeydi. Kızılıştan sebebi don yemeydi. Cevabınız düşünerli. Doğru cevap ne işte? Bu kuş Seyit Akram. Be azar yine bölgen musçe iken. Sebebi musçe. Aynen mana şu uyda in kurup yaşaydı. Tavuklar musçanı huddu uzunikidek kabul kılar iken. Çünkü aklı yetti mi? Demek tavukların aklı önce pas ham emas iken. Doğru cevap musçe. Çünkü aynen mana şu uyda birge yaşaşaydı. Nolu iki. Nega Qizilishton dediniz? Ben tushunmadim shu joyga. O'rmonga borib yashashimiz kerak unda hammamiz. To'g'ri. Hamma o'yini o'rmonda qurish kerak-ku. Biror bir don yemaydigan qushni qidirishga harakat qildim, lekin afsuski shu bir daqiqa ichida boshqa biror qush kelmadi. O'yinga ko'proq hisqiyajon harorat baxsh etish uchun yordamchi omillar zarur bo'ladi. Masalan, mablag'. Keyingi vaqtlarda har bir savolga mablag' qo'yishga xohish bildirayotgan korxonalar talabgor bo'lishmoqda. Bemalol bizga murojaat qilishlari mumkin. Mana biz mart oyidan boshlab har bir o'yinda bironta bir savolga homiy bo'layotgan biznesrivoj.uz onlayn jurnali bilan hamkorlik qilyapmiz. Bugun ham oramizda biznesrivoj.uz onlayn jurnali asoschisi Shahnoza Muhammedova va bosh muharrir Feruza Ruziqulovalar ishtirok etmoqda. Xush ko'rdik qizlar. Shahnoza xon, zakovat ko'rib turasizmi? Zakovat ko'rsatuvini yoshligimizdan ko'ramiz. Biznesrivoj.uz platformasini yaratish niyatimiz yoshlarga biznes bo'yicha ilm tarqatish bo'lgan. Zakovat ko'rsatuvida aynan ilm ma'rifat tarqatilganligi uchun aynan shu ko'rsatuvda biz homiy bo'lishga qaror qildik. Ishlaringizga rivoj. Yana ko'rishamiz. Bugun Shahnoza xon. Sizler bugün 1 milyon so'm pulni kimgadir bermoqchisizlar. Qaysi bir raundga qo'ymoqchisizlar yo boshqa rejalaringiz bormi? Biz savollarni yozib qoldiryapmiz. Eng yoqtirgan savolimizga o'z sovg'amizni topshiramiz. Ha, demak, eng yaxshi savolni, bugungi o'ynalgan eng yaxshi savolni, demak, mana shu jurnal xodimlari tomonidan sizlarga tortiq etiladi. Biznesrivoj.uz onlayn jurnali tomonidan. Ketdik. 3-chi raundni e'lon qilaman. Har bir raundga biz homiylar taklif etganmiz. Marhamat, ishtirok eting. Sizni nomingizni zikr etgan holda va har bir raundda mablag' bilan rag'batlantirsangiz, o'yinlarimiz yanada yaxshi tus olar edi. Blitz savoli tushdi 3-chi raundga. 3-chi raundga blitz savoli tushdi. 3-chala blitz savoli Shahnoza Qo'ziyeva muallifligida Qashqadaryo viloyati Mirishkor tumanidan. Bugun blitz savollarida biz isroillik rassom Noma Bar ijodidan kimligini toping turkumidan minimalistik suratlarni ko'rsatamiz. Chuqur nafas olib qo'ydi Said Akrom. Diqqat, birinchi suratni olib chiqing. Diqqat, savol. Bu suratda kim tasvirlangan? Vaqt ketdi. Ne olov? Dalin Google yaxshimi? Birinchi savolning javobi to'g'ri. Ikkinchi savol. Ikkinchi suratni olib chiqing. Ko'rsatinglar. Diqqat, savol. Bu suratda kim tasvirlangan? Pul go'chdi. Uzra javob tayyor. Marhamat. Fikrimizcha David Beckham.
David Beckham, bu cevabingiz ham doğru. Dikkat, üçüncü suratını koramız. Olup çıkın üçüncü suratını. Bu suratta kim tasvirlangan? Vaqt ketdi. Mandela. Mandela. Yana bir marta javob tayyor. Marhamat. Nelson Mandela. 1-2 hisob. Javob to'g'ri. Mana shu nomobar juda ham ko'p minimalistik suratlar chizgan, har xil mavzuga, har xil jismlarga, har xil insonlarga bag'ishlangan. Ko'rib qo'ysangiz, menimcha yomon bo'lmaydi. Bugun ham muxlis savoliga tayyor bo'lib turing, aziz muxlislar. Qog'oz qalamni hozirlang. Ko'pchilik Telegramdagi manzillarga javob yozishimizni so'rashadi. Buni iloji yo'q, chunki juda ko'p bizga javoblar keladi, har biriga to'g'ri yoki javobingiz noto'g'ri deyish qiyin. O'yin oxirida yangi savolni biz beramiz. Shu bir hafta davomida o'ylaysiz, fikrlashasiz va biz o'yinga albatta nihoya qo'yamiz. Bugun ham ana shu savollar beriladigan savollarimizning nihoyasi albatta keyingi o'yinlarimizdan birida bo'ladi. Ketdik. Birinchi ochko bilan tabriklayman. 4-chi raundni e'lon qilamiz. Savol bizda asosiy manba hisoblanadi. Muxlislar tomonidan. Mana 20-chi mavsum o'ynayapmiz. Bizga faqat muxlislardan savol keladi. Savolni biz olamiz, o'ylaymiz, o'ynaymiz, fikrlaymiz, o'zgartiramiz, qayergadir nimadir kirgizamiz va sizga havola etamiz. Shahrizoda Bekmurodova. 4-chi raundga savol Shahrizoda Bekmurodovadan kelgan. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanidan. Marhamat, samolyot illyuminatori rasmi olib chiqilsin. Ko'rsating. Bu bir mahsulot reklamasi uchun chiqarilgan surat. Reklama suratining ostida illyuminatorning oynasini sindiring degan yozuv bor edi. Diqqat, savol. Bu qaysi mahsulotning reklamasi? Vaqt ketdi. Sovuq kelsang, nima qilmayapti senga? Shamol kelsa ham. Tozalash vositasi emasmi? Adash. Mana top toza ko'rinmayapti-da. Changitkich emasmi? Changitkich emas. Shamol, shamolda xullas shamol bo'ladi. Shamoldan ham kuchli bo'lishi kerak. Sinsa to'p chiqib ketadi. Yo, shamoldan kuchli bo'lishi kerak. Femmida yoki femmida? Mamutlar tepalar nimaga o'xshaydi? Ya xullas ko'chadagi shamol senga ta'sir qilmasligi kerak. Ko'chadagi shamol ta'sir qilmasligi kerak. Oynasini sindiring. Oynasini sindiring. Nimaga sindirish kerak? Shamol kelib, ichkariga olib kelib, tubik. Ha, fen. Kirish boshlanasmi? Femir soch to'g'rilashmaydi, sochini qaysi sochilmagan to'g'rilaydi, muzilmaydi-da. Bo'ladimi? Gelmi? Gel, mahsulot. Gel, gel. Sochni bo'yagan gel. Gel, shu narsani shamolga qo'yishing mumkin. Muzilmaydi soch. Yaxshi, yaxshi. Lakunda. Soch mahsulotdi, ya'ni kirish mosh, pilisos. Yo'q, pilisos emas. Mahsulot changi tushi yaxshi. Mahsulot. Mana bu adam. Mahsulot. Changi tushi yaxshi. Mahsulot buyum deydi. Mahsulot u ham. Qaysi biri yaxshi? Menimcha. Vaqt tugadi. Vaqt tugadi. Saidakrom. Saidakrom. Muhtaram boshlovchi javobni Abdulaziz Sulton beradi. Bering, Abdulaziz. Xo'p, oynani sindiradigan bo'lsak, havo tashqariga tortib chiqaradi va xuddi shu holatni deylik, chang yutkichni funksiyasida ham shuni ko'rishimiz mumkin degan variant keldi. Nima ekan bu javobi? Chang yutkich. Javobingiz qabul qilindi. To'g'ri javobni eshitamiz. Saidakrom, jamoada yana qanday versiya bo'ldi? Ko'rib turdik, ikkita versiyani o'rtasiga tashladik. Soch turmagini qotiradigan lak bo'ldi. Kimdan chiqqandi bu versiya? Sohibdan. Sohib. Sochini o'zi doimo turmaklar yuradi-da u yigit. Shuncha chambaray qilib. Shundan chiqdi shekilli. Sohib, to'g'ri javobni eshiting. 10 kilometr balandlikda uchayotgan samolyotning illyuminator oynasi sinsa, ichkaridagi narsalar tashqariga tortib olinadi. Bu yangi chang yutkichli reklamasi edi. Uning kuchi shunaqa ekanligini ko'rsatish uchun qilingan reklama. 2-2. Hurmatli muxlislar, manzilimizni yana qaytarib ko'rsatamiz. Mana ekraningizda, mana shu manzilga bizga savollar yuboring, javobi manbasi bilan yuboring. Albatta telefon raqam va fotosurat bo'lsin.
Yoksa savollar o'yinga qo'yilmaydi. Bizda bilasiz, savol mantiqli bo'lish kerak. Men zo'r savol yubordim degan ko'p tilida e'tiroz bo'ladi-da. Men zo'r savol topgan edim, o'ynatmaysizlar. Bizda mantiqli savollar o'ynaladi. Mantiqi bo'lmasa, mana hozirgi mana changtush yutkich haqidagi savol. Oddiy savol, lekin mantiqi bor. O'sha oynani sindirish oqibatida nima bo'lishini kalla bilan ishlab topasiz va yetib borasiz. Bu oddiy holatlar. Biz 21 yil, 20 yildan beri 20 mavsumki sizlarga savol tayyorlashni, savol topishni o'rgatib kelamiz. Mana yaxshi-yaxshi savollar o'ynalyapti, bu hammasi sizning himmatingiz. Bizda bu yerda mana eng yaxshi savolga Business Rivoj un online jurnali ham bugun kamar bastı bo'lib turibdi. Eng yaxshi savolga o'z mukofotimizni beramiz deb ketdik, davom etamiz. 5-chi raund. Telefon raqam doim so'rayman, chunki telefon raqamda biz so'rashimiz mumkin bo'lgan narsalar bo'ladi. Manbasi yo'q bo'lsa, manbasini so'raymiz. Qayerdan olingani, xalq ichidan olingan bo'lsa, u nimaga asoslanganligi. Gulhayo Turdialiyeva. Gulhayo Turdialiyeva Toshkent viloyati Piskent tumanidan. Tasavvur qiling, g'irt begona bir ayol atrofingizda aylanib, goh qo'lingizga, goh o'zingizga qarab imo qiladi. Keyin esa betingda yuz ko'zing bormi demay, sizdan 3ta nuqta. Diqqat, savol. Atrofdagilar jimlik. 3ta nuqta o'rnidagi 2ta so'zni va bu ayol kimligini toping. Vaqt ketdi. Kim qanaqa kasb deb o'ylaysiz? Kiraman, pul beradi, pul so'raydi. Atrofingizda yaxshi. Yaxshi. Bilet tut, biletini qani dedi. Qo'lingizga qaraydi, o'zingizga qaraydi. Bilet bormi deb? Biletini oling. Hop, yaxshi. Atrofingizda betingga na ko'zing bor, na tiling bor deb qaramaskan. Sizdan qanaqa tilini chiqardi deymi? Doktorlar nasib qilgan doktorlar nimadir qilgan. Doktor mana shu atrofingizda aylanib qanaqa nimadir nimadir stomatologmi? Ayol, pol. Ayol, ayollar. Endi mana shifokorlar yoki so'zlar aytiladi. Aynan o'sha ikkita so'zlar. Qo'lingizga deydi. Qo'lingizdan. Sizdan deydi, sizdan. Sizdan nimadir qilgan? Qon oladi. Yoki pul so'raydi. Bilet so'raydi. Choy yoki kofe. Endi chiqib ketib qoladi. Yovuz, mana ushimiz. Bilet. Biletingizni so'raydi, biletingizni so'raydi. Ikkita so'z bor. Bilet. Biletingizni ko'rsating. Bilet bor sizdan, biletingizni so'raydi. Kim o'sha? Vaqt tugadi. Marhamat. Timur Madalimov. Timur. Ayol sizdan biletingizni so'raydi. Bu ayol konduktor. Jamoat transporti konduktor. Javobingiz qabul qilindi. To'g'ri javobni eshiting. Ba'zan bu ishni erkaklar ham qilishadi. Lekin asosan ayollar. Goh qo'lingizga, goh o'zingizga qarab Timur sizdan pul so'raydi. Bu ayol jamoat transportidagi konduktor. 3-2 hisob. Tabriklaymiz. Maqsadga yetdingiz. Javob to'g'ri. 3-2, 5 raund o'ynadik. Musiqali tanaffus.
Hurmatli muhlisler, musikali tanaffusumuz o'tdi. Mana 20 mavsum doirasida e'lon qilgandik. Hozir o'ynayotgan yo o'ynamayotgan bilimdonlarni eslaysizmi? Ulardan qaysi birini yubiley mavsumimizga taklif etishni xohlardingiz? Kabi sizlarga murojaatlar qilgan edik. Bizga maktub orqali yozib yuboring. Mavsum oxirida biz ularni taklif qilamiz va bironta o'yin tashkil etamiz. Ketdik, ketdik. 6-chi raund. Final ne istiyorlar? Finalda kanaka hayacanlı oyunlar bugün edin sizler bilen ha? Sayda Krom. Nega o'tkazardik, o'tkazishimiz mumkin degan deyilib gapirdim o'sha bilimdonlar bilan. Chunki ularni ko'plari Toshkentda bo'lmasligi mumkin. Ko'plari xohlamasligi mumkin. Kimdir semirib ketganman, yo uyalaman deyishi mumkin. Mana Sayda Krom siz doim shunaqa yurasiz agar zakovatda doim o'ynab yursangiz. Chunki siz ekranda o'zingizni ko'rib turasiz va o'zingizga moslashasiz. Internet savoli chiqdi sizlarga 6-chi raundga. Internet savolining muallifi bizning doimiy muxlisamiz Rossiyaning Tolyatti shahridan Tatyana Zdobnova. Tatyana Zdobnovaning savolini o'ynaymiz, marhamat. Chelyabinsklik muxlisimiz. Tolyattilik kechirasiz. Xitoyliklar uni oltin baliqning dumi deb atashadi. U qancha uzun va yorqin bo'lsa, shu inson mehrli va quvnoq bo'ladi deb hisoblashadi. Quvnoq, ya'ni bir gapirib 10 kuladigan kishilarda u yorqin bo'ladi. Diqqat, savol. Xitoyliklar nimani oltin baliqning dumiga o'xshatishadi? Boshlovchi bizda javob tayyor. Muddatdan oldin. Muddatdan oldin. Marhamat, eshitamiz. Sohibjon Toyev. Sohibjon Toyev. Ularning fikricha quvnoq va doim tabassum qilib yuradigan insonlarning ko'zini mana shu yerdagi ajini shunaqa uzun bo'ladi. Shu ajin qanchalik uzun bo'lsa, u shunaqa ko'p kulishdan kelib chiqadi. Shundan uni quvnoqligini bilish mumkin. Va bu faqat ko'zining oldidagi ajinga diqqat qaratyapsizmi? Odatda mana shu yerda nazar tutiladi. Demak, tabassumdan kelib chiqadigan ajin. Ajin deng. O'zingiz o'z qiynis ko'z oldidagi kiprin tepasidagi dunga ko'proq o'xshab ketadi. Qabul qildik va aniq javobga o'tamiz. To'g'ri javob, sohib, siz uchun. Odatda mehribon va quvnoq kishi ko'p kuladi. Ko'p kulgan kishining yuzlari ajinga to'la bo'ladi. Tilla baliqning dumi deb tabassumdan qoladigan yuzdagi ajinga aytishadi. 4-2 hisob. 4-2. Hurmatli muxlislar, agar sizda zakovat klubiga a'zo bo'lib, reyting o'yinlarida qatnashish istagi bo'lsa, zakovatni mashq maydonlariga tashrif buyuring. Bizni topish juda oson. Amir Temur muzeyi orqa tomonda faoliyat olib boradigan yoshlik majmuasiga keling. 6 kishilik jamoa bilan kelsangiz, o'yinlarga qo'shilib ketishingiz oson bo'ladi. Bu e'lon faqat talabalar uchun emas, azizlar. Nuqul bizga talabalar murojaat qilishmoqda. Xohlagan kishilar, xohlagan yoshdagi kishilar. Chunki fikrlash, o'ylash u yosh tanlamaydi. Shuni yaxshi ko'radigan insonlarni ham taklif qilamiz. Marhamat, keling, o'zingizni sinab ko'ring. Chunki oramizda bilamanki, juda kuchli bilim sohiblari talaygina. Shanba kuni soat 17 da ko'rishamiz. Ketdik 7-chi raund. Men boya bu o'yinda omad kerak deb bekorga aytmadim. Jamoa 0-2 hisobda orqada qolayotgan edi. Menimcha noqulay savollar chiqib ketib, ketma-ket 4 ta savolga to'g'ri javob topishdi. Ha, endi o'shaligi blitz savol olgandan keyin bularni kuchi uyg'ondi-da. Shu blitz savol ko'pchilikka kuch beradi shunaqa. Ahror Nazarov. Ahror Nazarov Buxoro shahridan. Portugaliya poytaxti Lissabonda 1755 yilning 1 noyabr kuni soat 9:20 da insoniyat tarixidagi eng kuchli zilzalalardan biri ro'y bergan. Unda 90 mingga yaqin kishi vafot etgan. Dahshati shundaki, bu 8.7 magnitudali zilzila 6 daqiqacha davom etgan. Bu zilzilaning yana bir o'ziga xos tomoni tarixda qolgan. Diqqat, savol. Bu zilzila yana nimasi bilan tarixda qolgan? Vaqt ketdi.
6 daqiqa aynan shu muddatda nima bo'lgan? Yana qaytganida ham shunaqa bo'lgan bo'lsa kerak. Bizda hammasi shunaqa. Bolalar suv bo'yi, eng yuqori, eng baland tsunami paydo bo'lmaganmi? Mana shu eng baland qanaqadir to'lqin hosil bo'lmaganmikan? Yo'q, desibel qana ovozi. Yo'q, 8 7 6 daqiqa. Eng endi vaqtni qanaqa o'lchaysan desibelni? Qanaqa eslab qolasan? Juda baland bo'lgan deyshadi, bo'ldi. Uni aniqlamaysan-ku. Nima bo'lishi mumkin? 8 7 bal. Eng ko'p uyqurin tarixda. Demak, eng yanu bilan emas. Nimasi bilan? Poytaxt ko'chi. Bu zilzila nimasi bilan esda qolyapti? Qurbonlar soni bo'lmaganmi misol? Nega 90 ming odam vafot etdi? Qurbonlar soni 90 ming odam 6 daqiqa uzoq vaqt bo'lgan. Uzoq vaqt zilzila qimillab tursa nima bo'lishi mumkin? Shundan o'ylaylik. Yer yorilgan, yer o'yin. Qaytganda bundan ham ko'proq bo'lgan bo'lsa kerak-da. Nima bo'ladi? Qaytganda bundan ham aftershock, aftershock bunaqa hech qachon qotira bo'lishi mumkin emas. Bo'lganda, vaqt tugadi, vaqt tugadi. O'zim javob berib ko'raman. Sizda 1 daqiqa vaqt ham bor, eslatib qo'yaman. Keyingroq kerak bo'ladi deb hisoblaymiz. Fikrimcha endi taxmin bu Lissabon, agar adashmasam, suvga yaqinroq shahar. Ehtimol bu zilzila o'zidan so'ng tsunami hosil qilgan, to'lqin balandligi eng baland eng baland to'lqin hosil qilgan. Demak, eng baland to'lqin hosil qilgan zilzila. Shu. Qabul qilingan javob. To'g'ri javob. Yozib oldinglar savolni. 18-asr o'rtalarida bo'lgan zilzila. 920. Oy, kun, soatigacha necha daqiqa davom etgan va qancha odam vafot etganligigacha aytib o'tdik. Hamma. Bundan tashqari Lissabon zilzilasi magnitudasi ham hisoblab chiqilgan. Bu ro'yxatga olingan va xususiyatlari aniq aytib o'tilgan birinchi zilziladir. To'g'ri uch hisob. Ro'yxatga olingan birinchi zilzila. Ko'p zilzilalar bo'lgan tarixdan bilsanglar, lekin ko'plari yillari bir narsasi yozib qo'yilgani, qolganlar faktlar qoldirilmagan. Bu aynan shu detallarigacha qoldirilgan. Qancha daqiqa yo, qancha odam o'lgani yo, hammasi hisob kitobigacha o'shandan keyin, o'sha magnitudadan keyin o'shani hisoblash boshlangan. 8 balli, 7 balli, 3 balli kabi iboralar shundan paydo bo'lgan. Charchadinglarmi nima balo? Abdulaziz xayol surib qoldi. Abdulaziz, ishlaringiz yaxshimi o'zi? Qani, ko'rsating Abdulaziz nimaga? Rahmat, hammasi joyida. Ins qachon bitasiz endi? Xudo xolasi shu yil. Diplomni qachon olasiz? Yozda olsam kerak. Diplomni olib qachon diplomatlikni boshlaysiz? Endi hali magistratura bor. Yo, magistratura bor. Keyin doktorantura deysiz. Doktoranturaga ketib bormasam kerak. Yo, yo, yo. Undan keyin diplomatlikni boshlaymizda. Biz bilan ishlagan edi shu yigit yurarkanmizda, eslab. Xuddi shunday. Diplomni olib, diplomat bo'lib aytganimdek Lyuksemburgga borib o'tirganingizni aytardik, aytamiz. Zakovatda o'ynagan shu yigit. Biz bilan birga bo'lgan diplomat hozir u yerda Lyuksemburgda. Nasib qilsa. Abdulaziz bugun yomon o'ynamayapti, har galgidek jamoa xotirjam o'ynayapti. O'zi yutib turganda shunaqa bo'ladi, aytganman. Yutqizayotganda jamoa sal boshqacharoq o'ynaydi. Mana boshdagi 0-2ni ahvolni qarang, endi hozir o'tirishni qarang. Bemalol chiqur-chiqur, sohibni qarang o'tirishini. Uzoq nafasini chiqur olib. Endi omad kelyapti-da. Ayya, hali oldinda bitta ikkita savol bor, o'tib olsanglar bo'ldi. Bu yoqa g'alaba sizlarga nasib qiladi. Ketdik. Ketdik, ketdik, ketdik. 8-chi raund. Konsentratsiya. Savol javobli o'yinlar ko'pchilikni hobbisi. Biz ko'rsatuvimiz yarim tunda ketsa ham odamlar ko'radi. 23 poylab o'tiradi. Poylab ko'rib, keyin uxlaydi. Bo'lmasa uxlamaydi. Yotamanda, keyin uyqum bo'lmaydi, yana turaman degan gaplardan eshitganman. Feruza G'iyosova. Feruza G'iyosova Sirdaryo tumanidan. Kanada zamonaviy rivojlangan davlat. Kanadadagi bir qonunga binoan shimolga bug'u oviga boradigan sayyohlar guruhiga albatta mahalliy aholidan bironta kishi sheriklik qilishi shart, majburiy. Diqqat, savol. Nega bu ovda
mahalliy aholidan vakil qatnashishi shart. Vaqt ketdi. Til bilan chanasini boshqarmaydimi? Mahalliy rivojlangan. Yo, shunaqa joyda ham chanada itlardan foydalanadi. Shimoldada rivojlangan bo'lsa ham ish bilan ta'minlashmas, o'sha aborigenlarning ham bir narsa ishi bo'lsin. Turist bilmaydi-da, chanada foto. Turist emas, mahalliy odam ko'p bo'lishi beryapti. Hali u yerda yaxshi xarita, xaritalar yaxshi. Navigator, navigator bo'lyapti hozir. Birovni nomiga izohib ketmasin. Navigatsiya yaxshilamasa u yerda, hali yaxshi xaritalar bo'lmayotgan bo'lsa, qanaqasi zamonaviy. Ha, zamonaviy rivojlanadi. Mahalliy aholi majbur. O'zi boshqaradi. Rivojlangan davlat. Bu turist emas, bu o'zi. Yo, turist boshqaradi. Ha, qani bo'lishi beryapti. Isbotlash uchun emasmi? Mana shunda turist o'zi boshlab ketib qolmasa kerak, baribir qonun kiritmasa ham. Turist deblamagani uchun. Bu mahalliy aholi bilar qaysi biri. Xo'p, mana zamonaviy rivojlangan odam o'tdi, adashib qoladimi, topolmaydimi ishni? Mandir ajratib bermaydimi? Nima ajratasiz? Til bilanmi, bu hayvon bilanmi, misol uchun? Rivojlanish. Xo'p, rivojlangan davlatda mahalliy aholi qo'shib beradi. Paradoks bo'yaptida, to'g'rimi? Vaqt bo'ldi mana. Ha, javob berasizlarmi? Ha, javob beraman. Ozgina vaqt bor, lekin javob berishingiz mumkin. Xohlagan paytda to'xtatib. Isroil Zohidjon javob beradi. Marhamat, Isroil. Fikrimizchi, mahalliy aholidan bo'lgan vakil kuchuk qo'shilgan chanani boshqaradi. Shuning uchun borishi shart. Shart, chunki turistlar tayyor kuchuk qo'shilgan chanani o'sha turistlarning o'zi ham boshqarib ketsa bo'lar deydi. Nega? Faqat shart deyilyapti. Ya'ni zamonaviy Kanada to'g'risida gap ketyapti. Zamonaviy bo'lishiga qaramasdan shunaqa toifadagi transport vositasidan foydalaniladi shimolda va turistlarning ko'pchiligi fikrimizcha boshqarishni bilmaganligi uchun aynan mahalliy aholidan vakil qo'shib beriladi. Mana yigit kishida gapidan qaytmaydi. Bitta gapmi, oxirgacha bitta gap gapiradi. Yigit kishi shunaqa bo'lishi kerak, aytganman. Bir xilda gapiradi, qaytadi, gapiradi, qaytadi. Endi ochko olib kelsa bo'ldi bu javob. Okay, javobingiz tushunarli, to'g'ri javobni eshiting. Bu ov juda qimmat jarayon. Bir necha ming, bir necha 10 ming dollar to'lab ovga chiqadi. Bug'u ovlaydi. Ya'ni bu sayyohlar guruhi bug'uni pulini to'lab qo'yishdi hisob. Lekin nega mahalliy aholidan vakil qatnashish kerak? Chunki aynan mana shu vakilning bug'u ovlashga litsenziyasi bor. Qonun bo'yicha bug'uni bu sayyohlar guruhi emas, aynan mana shu vakil ovlagan bo'ladi. Noto'g'ri javob berdingiz. To'g'ri. To'g'ri. Xohlagan odam borib ov qilib keta olmaydi. Litsenziya olish kerak. Litsenziya olish esa juda uzoq va juda qimmat jarayon. Davom etamiz. 9-chi raundni e'lon qilaylik. Menga bugungi o'yin juda ham yoqyapti. Jamoa hattoki noto'g'ri javob bergan savollarda ham muhokama juda qizg'in bo'lyapti. Ko'plab variantlar. Endi finalda o'ynagan jamoaga nima bu o'yinlar? Finaldagi qanaqangi buruv. Oo, vajohat bilan o'ynashdi. Vajohat. Ismoil Abdullayev. Ismoil Abdullayev Navoiy viloyati Xatirchi tumanidan. 1941 yil Ermitaj muzeyini mamlakat ichkarisiga evakuatsiya qilishgan. Bu milliondan oshiq eksponat degan edi. 1945 yilda urush o'z nihoyasi tomon ketayotganida Ermitajdagi barcha eksponat suratlar bor yo'g'i 18 kun ichida joyiga qayta ilib qo'yilgan. Bunday katta muzeyni qayta jihozlash, suratlarni rekord darajada tez ilinishiga Ermitaj direktori akademik Iosif Orbelining evakuatsiya qilinayotgan vaqtdagi bir buyrug'i katta yordam bergan. Diqqat, savol. Orbeli qanday buyruq bergan? Vaqt ketdi. Lamkani o'zi qolgan. Rasm bo'lsin, evakuatsiya qilingan. Aniq joylashtirilgan. Nomi qolgan. Kerakli rasmlar yig'ilganmi? Yoki kerak. Hammasi o'tkazilyapti. Eshik yaqindagi, yaqinroq.
18 kunda. Ha, mana u hajmi ham kichkinalashadi. Nima qiyinlashtiradi qo'yishda? Shuni o'ylaylik. Nima qiyinlashtiradi? Nima qiyinlashtiradi eksponatlar joylashtirish? Shundan keyin topa olamiz. U yer yana yangi ramkaga tez bo'lish kerak, qisqa muddatda. Shuncha rasmni eslab qolishimni qayerga qarab tursa yozib olganmikan mana bu qatorda turgan, mana bu birinchi qatorda, bu ikkinchi qatorda, bu uchinchi. Taxlash oson bo'ladi. Yo'q, tashish tezroq tashish kerak. Tez bo'lish kerak. Tashish kerak. Yengillashtirish. Joylashtirib 100 kishi joylashtirib yuboradi. Gazetalarda o'rab, ramkasi bilan bo'lsa katta bo'lib ketadi-da. 3-3. O'g'lingizga bitta ramkasi joyida turibdi-da. Bo'ldi, qidirib yurmaysan qat. Joy-joyiga o'sha qatta shunaqa-yu mantiq, to'g'rimi? Ramka tashlab ketadi, ramka og'irlik qiladi. Ramka tashlab ketadi, qopni joylashtirsam oson bo'ladi. Vaqt tugadi. Aniq javob talab qilinadi. Otabek Hamzayev javob beradi. Bering Otabek. Xo'p, fikrimiz quyidagicha. O'sha urush boshlangan vaqtda hamma rasmlarni ramkasiz evakuatsiya qilishgan va tez qaytadan o'sha ilib olishiga sabab ham bu o'sha ramkasizligi bo'lgan. To'g'ri javob o'sha javobim ramkasiz tashishgan. Ramkasiz tashishgan. Shumi javobingiz? Ramkasiz evakuatsiya qilishgan. Qabul qilindi. Otabek, ruxsat bersangiz to'g'ri javobni men e'lon qilsam. Bu buyruq suratlarni qayta joyiga olishda ishni ancha osonlashtirgan. Evakuatsiya qilinayotganda Arbeli suratlarning ramkasi joyida qolishni buyurgan. Surat nomi yozilgan ramkaga suratlar tezda ilib chiqilgan. 5 utur. Soat 5 utur har bir raund oxirgisi bo'lishi mumkin. Muxlislar ham intiq bo'lib qolishdi. Muxlis savoliga vaqt keldi. Muxlis savolini o'qiyman. Qadimgi Xitoy faylasufi Konfutsiy ularni ba'zan tez oqar suvga o'xshatgan. Ba'zan yorug'likni yoqtiruvchi kishilarga, ba'zan mas'uliyatsiz kishilarga o'xshatgan. Qaytaraman. Qadimgi Xitoy faylasufi Konfutsiy ularni ba'zan tez oqar suvga o'xshatgan, ba'zan yorug'likni yoqtiruvchi kishilarga o'xshatgan. Ba'zan mas'uliyatsiz kishilarga o'xshatgan. Savol: ular deganda Konfutsiy kimlarni nazarda tutgan? Javob izlashni boshlashingiz mumkin. Ekrandagi Telegram manziliga kelgan eng birinchi to'g'ri javob egasini zakovat o'yinlariga taklif qilamiz va 1 million so'm pul mukofoti bilan taqdirlaymiz. Savolning javobi keyingi o'yingacha qabul qilinadi. Omad yor bo'lsin. Ketdik. 10-chi raundni e'lon qilaman. Muxlislarga bir e'tirozim bor, o'sha muxlis savoliga javob yozishadi. Ketma-ket ketidan nima bo'ldi? Javobim to'g'rimi? Javobim to'g'rimi? To'g'ri bo'lsa ayting, to'g'ri bo'lsa gapiring degan menga xitoblar kelib turadi. Biz javobni hammaga ayta olmaymiz, chunki sizlar juda ko'p javoblar yozasizlar. Telegramga javob bera olmaymiz, lekin ko'rsatuvni kutsangiz, biz albatta aytamiz. Jasurbek Asqarov 10-chi raundga Jasurbek Asqarovning savollarini o'ynaymiz. Andijon tumanidan. Marhamat, 16. asrdagi moslama surati olib chiqilsin. Atrofga ham ko'rsatib qo'ying. Ekranda ham bo'lishi mumkin. Savolni eshiting. Ushbu suratdagi moslamani 16. asrda zargarlar buyurtma asosida boylarga yasab berishgan. Diqqat, savol. Bu nima moslama? Vaqt ketdi. Yana qashlamaydimi? Qo'li bilan qilmaydi-da. Madar osib yuribdi-da. Bolalarga yana 5 yana qilgan o'yinchoq emas. Osadigan joyi bor ekan. Qaylar bitasi anaqa. Va ajdarxon. Suparisi, suparisi 16. asrda boylarga. Boylarga faqat. 1500-1600 yillar orasida. 16. asr. Biror narsa hisob yuratdi bu. Milkani birinchi bo'lib yo'qqan, sanchqani birinchi bo'lib yuritishlarim ekan. Nega aynan boylarga? Boylarga. Ana zanjir kambag'allarga shart, kambag'allarga shart. Mana o'yinchoq kerak bo'lmaydi ishlatayotgan narsaga. Bu siqilib turadi, ovoz chiqaradi. Mana uchi-da, bu yerda unisi ham, bunisi ham bir xil bo'lgan narsa uchi. Demak, o'sha uchi bilan bir narsani o'yib oladi. Tepasidagi o'zuchasi nima kerak, tepasidagi qayerda bilish kerak. Tushga o'ylagich, tushga o'ylagich yaxshi, tushga o'ylagich. Masalan, boylarga udob tutadi. Ya'ni nima?
Arkasını kaçırdı. Ne gerek yok? Duruşçular ne gerek? Duruşçular. Baga boyluğunu bildirip dur. Şunu çekiyor bu. Bezek. Bir mitona. Şimdi boyluğunu okatıp orada çekilir diye nasıl spor? Guşi de öyle. Vaqt tugadi. Saydakrom bizda 1 daqiqa bor zaxirada eslatib qo'yaman. Bor. Sohibjontoyevdan eshitib ko'raylik. Ehtimol kerak emas bugun. Bularni hali yana bir raund o'ynagisi bor. Mabodo noto'g'ri bo'lsa, keyingi raund olsak bo'ladi. Bular bizning fikrimizda tish kovlagich sifatida foydalanishgan. Bu nima? Tish kovlagich. Tish kovlagich javobingizni qabul qildik. Bu qimmatbaho metallardan yasalgan moslamani boylar o'zlari uchun yasattirishgan. U davrdagi kambag'allarga bu narsa umuman kerak bo'lmagan. Bu moslama sohib oddiygina tish kavlagich. Bugungi o'yin 6-4 hisobida bilimdonlar foydasiga hal bo'ldi. Jamoa a'zolarini tabriklaymiz. Jamoa a'zolarini eslatib qo'yman yana bir bor. Otabek Hamzayev, Abdulaziz Sultonov, Timur Madalimov, Sohib Jontoyev, Isroil Zohirjonov va Saidakrom Rasulovlar. Tabriklaymiz. Oliyliga o'yinlari davom etadi. Eng yaxshi savol qaysi bo'ldi? Marhamat. Siz avval sizlardan so'raylik. Bizning fikrimizcha bugun eng yaxshi savol internetdan kelgan ajin haqida kuladigan insonlarning ajini. Taliyakti shahridan Tatiana Zdobnovaning savollari. Tatiana Zdobnovaga biz albatta yozib yuboramiz sizning savolingiz eng yaxshi savol bo'lganiga. Ikkinchi marotaba bo'lyapti. Tatiananing savoli eng yaxshi savol bo'ldi deb. Bizni bu yerda eng yaxshi savolga homiy bo'lib turgan bizni hamkorlarimiz bor bu yerda. Homiylarimiz bor. O'sha eng yaxshi savolga Business Rivoj UZ online jurnali asoschisi Shahnoza Muhammedovani yana bir bor mikrofonga yaqinroq kelishlarini va qaysi savolga o'z mukofotlarini topshirishlarini bilib olsak. O'yin yoqdimi o'zi Shahnoza sizga? Juda ham qiziqarli bo'ldi. Yaxshi bo'ldi o'yin. Bizga eng yoqqan savol bu Portugaliyadagi zilzila bo'ldi. Chunki aynan statistika va faktlarga asoslanish kerak va ularga ahamiyat berish kerak. Shuning uchun bu savol juda o'rinli bo'ldi. Ahror Nazarov Buxoro shahridan. Ahror aka, tabriklaymiz sizni. Sizning savolingiz eng yaxshi savol bo'ldi va sizga 1 million so'm tortib qilamiz. Mana endi eng yaxshi, eng faol bilimdonni aniqlaydigan fursat yetdi. Bobur Yoqubov, marhamat, so'z sizga. Jamoani ajoyib g'alaba bilan tabriklayman. O'yin juda ham jonli, bir qiziqarli muhokamalarga boy bo'lib o'tdi. Mana shunaqa o'yinlarda alohida bir ajralib turadigan o'yinchini ko'rsatish juda ham qiyin. Chunki hamma barobar o'ynaganday tuyuldi xayolimda. Menimcha eng yaxshi o'yinchi bu Saidakrom Rasulov, jamoa sardori. Saidakrom bo'ldi demak. Bizda bu yerda Jobir Ahmedov bor. Jobirjon Mohirjonovich, chaqiroq keling. Jamoani g'alaba bilan tabriklayman men ham. Juda ham ajoyib o'yin bo'ldi. Boshlanishi juda ham qo'rqinchli boshlangan edi, lekin oxiri yaxshi bo'ldi. Bahar bo'ldi. Hamma deyarli faol o'ynadi. O'yinni qaysidir bosqichida kimdir tashabbusni qo'lga olishga harakat qildi, lekin menimcha to'g'ri javoblarni ko'proq topgan o'yinchini tanlashimiz kerak. Bu ma'noda menimcha Sohibjon Toyevni aytsak to'g'ri bo'ladi. Mening yonimda Saidkamol ham o'tiribdi, ko'rsatuvimiz magistri. Siz kimni tanlagan bo'lardingiz, Saidkamol? Avvalambor men jamoani g'alaba bilan tabriklagan holda o'zimni ham tabriklab qo'ymoqchiman. Savol o'qiganimdagi birinchi bilimdonlarning g'alabasi. Eng faol bilimdonga keladigan bo'lsak, meni fikrimcha men Jobirga qo'shilgan bo'lardim. Sohib Jontoyev bugun eng faol foydali. Choshtirmaylari uchunmi? Sirochtirmaylari uchunmi? Tabriklayman Sohib Jontoyevni. Xitoy falsafasida azizlarim, qalb tabiat, tabiat esa qoidadir degan fikr bor. Bu nima degani? Inson oliy jonzot deymiz. Insonning qalbi tabiatning bir bo'lagi ekanligini, tabiatdan ayro bo'lib qolayotganligimizni ba'zan unutib qo'yamiz. Bu iborada insonning qalbi yaralishiga ishora bor. Insonning jismi ham, ongi ham tabiat bilan hamohang bo'lmog'i kerak. Marhum shoirimiz Erkin Vohidov
sabitu sayyorada inson o'zing, inson o'zing, mulki olam ichra bir, xoqon o'zing, sulton o'zing deganda aynan shu fikrga ishora qilgandilar. Olamning bir bo'lagi bo'lgan inson o'z ongi bilan xoqoni ham bo'lishi mumkin tabiatni. Ong orqali ko'p narsaga ega bo'lishi ham mumkin. Shu fikrni yana bir bor sizlarga qayd etish bilan bugungi o'yinga yakun yasaymiz. Zakovatni yana ko'rishguncha omon bo'linglar. Salomat bo'linglar. Xayr, salomat bo'linglar.